Xullas menga $7000 berishdi, evaziga shu dorini reklama qilib berishim kerak ekan. 2015-yillar akademik litseyda tabiiy fanlar yo'nalishida o'qiyman. O'sha vaqtda hamma kursdoshlarimiz bilan tibbiyot oliygohiga kirish uchun jon jahdimiz bilan o'qib, harakat qiladigan paytlarimiz edi. O'sha vaqtlari biologiya ustozimiz ko'p aytardilar, yod ichib yuringlar, miyalaring yaxshi ishlaydi, osonroq yodlaysizlar deb ko'p aytardilar, lekin o'sha vaqtda tushunmasdik nima uchun bunaqa deyishlarini. Keyinchalik Toshkentga, Sampiga o'qishga kirdim, tibbiyot oliygohiga. O'sha vaqtlar o'qish davomida endokrinologiyaga oid darslar bo'lgan vaqtida shuni bildimki, yod aynan inson uchun juda ham muhim sanalar ekan. Ayniqsa O'zbekiston o'sha dengizdan uzoqda bo'lgan mamlakatlar qatoriga kirganligi uchun, insonlar dengiz mahsulotlaridan kamroq iste'mol qilganligi uchun aynan o'sha mintaqada yashaydigan insonlarda yod tanqisligi kuzatilar ekan. O'shaning uchun ham tashqaridan qo'shimcha yod preparatlaridan qabul qilishimiz kerak ekan. Xullas, qalqonsimon bez normada ishlashi uchun unga yod juda ham muhim. Qalqonsimon bez normada ishlasa, undan chiqadigan tiroid gormonlari ham normada ajraladi. Bu gormonlar bevosita miyadagi gormonlar balansini saqlab turishda, nerv hujayralari strukturasini normada ushlab turishda, diqqat va xotiraning sustlashmasligi uchun qatnashar ekan. Yod preparatlari har kuni kattalar uchun ham, bolalar uchun ham tavsiya qilinadi. Ayniqsa 6 oylikdan boshlab bolalarga yod preparatlarini berib borish kerak. Bu bolalar uchun juda ham muhim. Keyin reklama haqida hazillashdim.